مرتقاها نازل وهم نعرف ما كوكريت كفاسين بوغ لا حاجه ما جابش عاوز demek umurtqa pog'onasi 33 34 umurtqalardan tashkil topgan bo'lib biz ularni erkin chin va bir-biri bilan birikib ketgan soxta umurtqalarga bo'lib o'rgandik. Endi umurtqa pog'onasi o'zaro birlashadi. Chin umurtqalarni o'rganishimiz uchun biz o'zimizga qoida kiritganmiz. Ularning orasida discus intervertebralis bo'lish kerak. Ya'ni discus intervertebralislar vositasida chin umurtqalar erkin holatda birikib turish kerak edi. Dastlab discus intervertebralisning tuzilishi bilan tanishamiz. Discus intervertebralis, ya'ni umurtqalar aralar disk yumaloq shaklga ega bo'lib, yumaloq qavalsimon shaklga ega bo'lib, umurtqa pog'onasi uchun amortizator vazifasini bajaradi. Ya'ni biz bilamizki, odam hayoti davomida turli harakatlar qiladi. O'sha harakatlari davomida ma'lum bir balandlikdan pastga sakrashi mumkin. O'sha jarayonlarda diskning tuzilishi odam organizmidagi umurtqalarni bir-biriga yopishib ketmasligi, sinmasligini ta'minlash uchun ahamiyat kasb etadi. Discus intervertebralis ikki xil qismdan tashkil topgan bo'ladi. Diskning yuqoriga, pastga va aylanasimon yuzalarini qoplab turgan, diskning tolali qismi ustidan qoplab turgan fibros toladan iborat bo'ladi. Ularning o'rtasida esa nucleus pulposus, ya'ni liqildoq modda joylashgan bo'ladi. Liqildoq modda biz aytayotgan amortizator vazifasini bajarib berishni ta'minlaydi. Demak, disk ikki qismdan tashkil topgan, tashqi fibros qavat va ichki o'zakdan tashkil topgan bo'ladi. Umurtqa pog'onasi o'zaro birlashayotganda ikki guruhga bo'lib birlashtiramiz. Umurtqalarning tanalari o'zaro va umurtqa yoylari o'zaro birikadi. Bularni tushunishimiz uchun, demak, umurtqa tanalarini dastlab biriktiramiz. Bo'yin, ko'krak va bel umurtqalari, qisman dumg'aza umurtqalarida ham ma'lum bir boylamlar tortilgan. Umurtqa tanalarini mustahkamlashda ikkita boylam ishtirok etadi. Ligamentum longitudinale anterior va ligamentum longitudinale posterior. Shu ikkita boylam vositasida umurtqa tanalari o'zaro birlashadi. Ligamentum longitudinale anterior birinchi bo'yin umurtqasining oldingi ravog'idan boshlanib, demak, umurtqa tanalarini old tomondan mustahkamlab toki bo'yin, ko'krak, bel hammasini mustahkamlab, dumg'aza umurtqasidagi ichki yuzasida, fascis pelvinada biz ko'ndalang chiziqlar bor deganmiz, linea transversa. O'sha ko'ndalang chiziqlarning ikkinchi yoki uchinchisiga borib birikadi. Ligamentum longitudinale anterior umurtqa tanalarini oldindan mustahkamlaydi. Ligamentum longitudinale posterior umurtqa tanalarini orqadan mustahkamlaydi. Ya'ni bu umurtqa kanalining oldingi yuzasi umurtqa tanalarining orqa yuzasiga to'g'ri keladi. Boshlanish joyi birinchi bo'yin umurtqasining orqa ravog'i va qisman kliusdan boshlanib, umurtqa tanalarini orqadan mustahkamlab kelib, umurtqani soxta umurtqalar, ya'ni dumg'aza umurtqasi boshlanish joyidagi hiatuslarni boshlanish joyiga kelib birikadi. Demak, umurtqa tanasini orqadan mustahkamlab keladi. Xo'p, umurtqalarning yoyi birlashishida esa endi turli xil kichik boylamlar ishtirok etadi. Xo'p, umurtqaning yoylari chin umurtqalar, bo'yin, ko'krak va bel uchun taalluqli bo'lgan ligamentum flava, ya'ni yoylar aro sariq boylam joylashgan bo'ladi. Sariq boylam barcha umurtqa yoylarining orasida joylashgan. Umurtqa yoylarining orasida joylashgan sariq deyilishiga sabab ham uni rangidan. Chunki kollagen tolalarga juda ham boy, qattiq pishiq bo'lganligi uchun rangi ham sariq, shuning uchun sariq boylam ligamentum flava deyiladi. Xo'p, chin umurtqalarning processus spinosuslari aro boylam bor. Ligamentum interspinalia, ya'ni ma'lum bir umurtqaning processus spinosusini past yuzasi, undan pastdagi umurtqaning processus spinosusini yuqoriga yuzasi orasida tortilgan. Ligamentum interspinalia. Barcha chin umurtqalarni orasida joylashgan bu. Xo'p, ligamentum interspinalia ularni orasidan mustahkamlasa, ligamentum supraspinalia ularni ustidan ham mustahkamlab keladi. Ligamentum supraspinalia 5-chi bel umurtqasining qirrali o'simtasidan boshlanib, yuqoriga tomon yo'nalib, barcha umurtqalarni processus spinosuslarining ustidan qoplab kelib, ensa suyagining yuqoriga chizig'iga birikadi. Yuqoriga chizig'iga birikayotganda 7-chi bo'yin umurtqasiga kelgan paytda bu boylam boshqa nomni oladi. Ya'ni 7-chi bo'yin umurtqasidan toki ensa suyagining yuqoriga chizig'i, linea nuchae superiorgacha bo'lgan sohada bu boylam qalinlashib, ensa boylamini hosil qiladi. Ya'ni bosh suyagini umurtqa pog'onasiga tortib turish vazifasini bajaradi. Ligamentum nuchae deb nomlanadi.
Xo'p, navbatdagi boylamimiz xo'p, kundalang o'simtalar aro boylami, ya'ni ligamentum intertransversalia. Ma'lum bir umurtqaning kundalang o'simtasining pastki yuzasi va undan pastda turgan umurtqaning kundalang o'simtasining yuqoriga yuzasini orasida tortilgan boylam. Ligamentum intertransversalia. Bu boylam bel va ko'krak umurtqalari uchun taalluqli. Bo'yin umurtqalarida esa bu boylam bo'lmaydi. Sababi bo'yin umurtqalarining kundalang o'simtalarini orasidan nima o'tgan? Arteriya intervertebralis. Ya'ni xo'p, umurtqa arteriyasi. Bu umurtqa arteriyasi miyani qon bilan ta'minlashda ishtirok etadi. Agar bu orada ligamentum intertransversalia bo'lganda edi, tomirni qisib qo'yib, qon borish darajasini kamaytirgan bo'ladi. Shuning uchun bu boylam bo'yin qismida, bo'yinning kundalang o'simtalar orasida bo'lmaydi. Demak, umurtqalarning o'zaro birlashuvida yana bir farqli jihat. Birinchi bo'yin umurtqasi, ikkinchi bo'yin umurtqasi va ensa suyaklari orasida asosiy bo'g'imlardan bo'lgan, tanadagi asosiy bo'g'imlardan bo'lgan bo'g'im hosil bo'ladi. Ya'ni boshning umumiy harakatini ta'minlovchi bo'g'im shu yerda joylashgan. Xo'p, bu bo'g'imni tushunamiz. Bu bo'g'im hosil bo'ladi ikkinchi bo'yin umurtqasining tishi va yuqoridagi bo'g'im yuzalari, birinchi bo'yin umurtqasining tish uchun hosil bo'lgan fovea dens, ya'ni tish o'ymasi, yuqoridagi bo'g'im yuzalari va pastki bo'g'im yuzalari ensa suyagining kondulislari o'rtasida hosil bo'ladi. Xo'p, bu yerda 5 ta bo'g'im joylashgan. 5 ta bo'g'imni bittasi toq, ikkitasi juft bo'ladi. Toq bo'g'im ikkinchi bo'yin umurtqasining tishi va birinchi bo'yin umurtqasining tish o'ymasi o'rtasida joylashgan. Juft bo'g'imlarda birinchisi xo'p, yuqoridagi bo'g'im articulationis atlanta occipitalis, ya'ni birinchi bo'yin umurtqasi va ensa suyagi o'rtasida hosil bo'lgan, ensa suyagining kondulislari va birinchi bo'yin umurtqasining yuqoridagi bo'g'im chuqurchalari o'rtasida hosil bo'lgan. Ikkinchi juft bo'g'im articulationis atlanta axialis. Birinchi bo'yin umurtqasining pastki bo'g'im yuzasi, ikkinchi bo'yin umurtqasining yuqoridagi bo'g'im yuzalari o'rtasida hosil bo'ladi. Bu bo'g'imni mustahkamlovchi boylamlari, xo'p, mustahkamlovchi boylamlarning birinchisi ligamentum apex tens, ya'ni ikkinchi bo'yin umurtqasi tishining uchidagi boylam. Ikkinchi bo'yin umurtqasining tishining uchidan boshlanib, yuqoriga tomon yo'nalib, clivusga birikadi. Ikkinchi boylam ligamentum alaria, ya'ni qanotsimon boylam. Ikkinchi bo'yin umurtqasi tishining ikki yon yuzasidan boshlanib, yuqoriga tomon yo'nalib, ensa suyagining tuberculum jugulari, ya'ni bo'yinturuq bo'rtig'i tomonga borib birikadi. Xo'p, navbatdagi boylami ligamentum transversum. Ligamentum transversum, demak, ikkinchi bo'yin umurtqasi tishining orqa yuzasi va uni ikki yonida joylashgan massa lateralislar tomonga tortilgan bo'ladi. Ligamentum transversumdan yuqoriga va pastga tomon ketgan fasciculi longitudinali, ya'ni bo'ylama fasci tolalar joylashgan bo'ladi. Demak, bu boylamlarda hozir chizib ko'rsataman. Demak, ensa birinchi bo'yin umurtqasining massa lateralislarini orasida tortilgan boylam ligamentum transversum. Ligamentum transversumdan pastga va yuqoriga tomon fasciculi longitudinalizar davom etadi. Mana shu ligamentum transversum va fasciculi longitudinalizar birgalikda xochsimon boylamni hosil qiladi. Ligamentum cruciatum. Demak, bu bo'g'imni barcha boylamlar va bo'g'imlarni hammasini birgalikda orqa tomondan membrana tektoria qoplab turgan bo'ladi. Xo'p, endi ko'krak qafasining o'zaro birlashuvi. Ko'krak qafasi bilamiz hosil bo'ladi orqa tomondan 12 ta ko'krak umurtqalari, yon va old tomonlardan 12 juft qovurg'alar, to'liq old tomondan esa tush suyagi bilan hosil bo'ladi. Xo'p, hosil bo'layotganda, demak, o'sha tush, qovurg'a va ko'krak umurtqalari o'zaro birikishida bo'g'imlar hosil bo'ladi. Dastlab orqa tomondan boshlaymiz. Qovurg'alarning umurtqa pog'onasiga birikishi. Qovurg'alar umurtqa pog'onasiga birikayotganda har bitta qovurg'a ikkitadan bo'g'im hosil qiladi. Demak, har bitta qovurg'a ikkitadan bo'g'im hosil qilsa, umumiy ko'krak qafasidagi 12 ta qovurg'ani ko'krak umurtqalariga birikishda esa 24 ta bo'g'im bor deb aytamiz. Demak, ularda har bittasi ikkitadan bo'g'im hosil qiladi. Birinchisi qovurg'aning boshi bilan ko'krak umurtqalari tanasidagi qovurg'a o'ymasi o'rtasida hosil bo'ladi.
bu bo'g'imni mustahkamlash uchun bo'g'im ichi boylami bor, ligamentum interarticularis. Ya'ni bo'g'imlar aro boylam degani. Xo'p, bu bo'g'im barcha qovurg'alar va barcha ko'krak umurtqalarida bir xil emas. Sababi 1-chi, 11-12-chi qovurg'alarda qovurg'a boshi ko'krak umurtqasini tanasiga yaxlib birikishini biz dastlabki oldingi darslarimizda aytganmiz. Shuning uchun bularda faqatgina ligamentum interarticularis bor. 2-dan 10-gacha bo'lganlarda esa, demak, qovurg'ani boshida qirrasi bor. Boshida qirrasining bo'lishi sababi ko'krak umurtqalarida har birta qovurg'ani boshi 2-dan 10-gacha bo'lgan qovurg'alarda. Yuqoridan yarimta, pastdan yarimta, ya'ni ikkita umurtqani birikish joyiga to'g'ri kelganidir. O'sha orada biz har birta o'sha 2-dan 10-gacha bo'lgan qovurg'alarda qovurg'a boshida qirra borligini aytganmiz. Qirra ikkita umurtqaning o'zaro orasiga to'g'ri kelishini aytgan edik. O'sha qirralarda o'zini ham yana bittadan boylami bo'ladi. Ligamentum captis crista captis. Xo'p, qovurg'alarda umurtqa pog'onasiga birikishda ikkinchi boylam, ya'ni ko'krak umurtqalarining ko'ndalang o'simtasi va qovurg'alarning tuberkulum kostya, ya'ni qovurg'a dumboqchalari o'rtasida hosil bo'lgan ikkinchi bo'g'im hisoblanadi. Xo'p, bu bo'g'im barcha umurtqalarda bir xil. Xo'p, bo'g'imni mustahkamlovchi boylamlari ikkita bo'ladi. Birinchisi ligamentum superior bo'g'imni yuqoridan mustahkamlaydi. Ya'ni qovurg'a yuzasi, qovurg'aning yuqoriga qirrasi va ko'ndalang o'simtalarni yuqoriga tomonidan mustahkamlaydi. Ikkinchi boylami ligamentum laterali. Ligamentum laterali ko'ndalang o'simtalarning tugash joyi va dumboqlarning tugash joylariga to'g'ri keladi. Demak, yon tomondan mustahkamlab turadi. Xo'p. Qovurg'alarning tush suyagiga birikishi. Qovurg'alar tush suyagiga birikayotgan paytda birinchi qovurg'adan tashqari qolganlari, demak, bir boshqacha birikadi va soxta qovurg'alar boshqacha birikadi. Chin qovurg'alarning 2-dan 7-gacha bo'lganlari boshqacha tipda birikadi. Xo'p, birinchi qovurg'a tush suyagiga birikayotgan paytda sinxondroz birikishini hosil qiladi. Ya'ni u bitishib ketgan suyaklanish darajasi qolganlarga nisbatan yuqori bo'ladi. Xo'p, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi qovurg'alarning tush suyagiga birikishda esa ularda bo'g'im ichi boylami ligamentum interarticularis ichkaridan mustahkamlasa va ligamentum radiatum, ya'ni nursimon boylam ham ishtirok etadi. Nursimon boylam ularni old tomondan mustahkamlab turadi. Soxta qovurg'alarning bir-biriga birikishi, ya'ni bilamiz 3-ta soxta qovurg'a bo'lib, ular o'zaro tog'aylar vositasida birikadi. O'sha tog'aylar vositasida birikayotganda articulationis interchondralis, ya'ni tog'aylar aro birikishni hosil qiladi. Xo'p, mana shu o'tganlarimiz gavda skeletining o'zaro birlashuvi edi. Biz tushuntirayotgan mavzular sizga manzur kelayotgan bo'lsa, MedOptimal kanalining rivojlanishiga o'z hissangizni qo'shasiz degan umiddamiz.